oilalar bor. Qizlariga lütf bilan muomala qilinadi. Qizlar aziz, muhtarama, mukarrama bo'ladi bu oilalarda. Yana oilalar bor. Qiz bolaga o'g'il bolaga qilgandan ko'ra qattiqroq muomala qilinadi. Xuddi xizmatkorga qulga cho'riga qilgandek muomala qilinadi. Bizda yo'qmi shu narsa? Chunki zaifalarga hurmat bilan muomala qilishlik karim axloq egalarining qo'lidan keladi. Birodarlar, shuni o'lchovlar bor-da. Agar shu o'lchovlarga amal qilinsa, oila saodatli bo'ladi. Onasi bilan yashayotgan bitta o'g'il xotiniga kir mashina olib berdi. Enasidan eshitdi-eshitadigan. Pulni isrof qilganligi, bu kelinga bu narsani zararli joyi yo'qligi. Ertasi kuni shu ayolni qiziga kuyov boshliqqa kir mashina olib berdi. Alloh rozi bo'lsin kuyov balamdan. Qizimni mehnatini yengil qildi. Qizimni mashaqqatini ko'taribdi. Bu nima? Bu qanaqa o'lchov? Birodarlar, adolat nima edi? Adolat sizga qanaqa muomala qilishlarini xohlasangiz, siz ham shunaqa muomala qiling. Chunki birodarlar, uyimizdagi kelinlar ham kimlardadir aziz, mo'tabar farzandi. Sizni qo'lingizga berib qo'ygan bo'lsa, o'g'il bola xor qil, tepala, ustidan masxara qil deb bergan emas. Bu kelinlar sizlarning yelkalarga o'g'il bolalar Alloh taolaning qo'ygan omonati. Qiyomatda hisob-kitob qilinasizlar. Birodarlar, kelin qul emas. Kelin sizning qo'lingizdagi omonat. Qaynonalarga aytadigan gapimiz, sizni qizingizga qanaqa muomala qilishini xohlaysiz, Xudo taraf. Siz ham kelinga shunaqa muomala qiling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.